Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli Qudrat O'z kanali obunachilari, chorvadorlar, buqa ishqibozlari. Bugungi videomiz Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumani Zarkan chorva bozoridan video syomkamizni boshladik. Bugun cheslamiz 2025-yil 28-oktyabr hafta kuniga seshanba, har seshanba bozorimiz bo'lib o'tadi. Hozirda sotilgan buqamizdan birinchisiga boshladik. Shu buqamiz bo'ylar 130 ga pelis keladi. Xo'p, to'raziga 500 kg yuqorisida 32,5 million so'm savdosi bo'ldi hozir. Mesini parada. Hop, endi keyingisini ko'ramiz. 36 million so'mga sotilgan, 130 bo'ylari 550 kg bag'da chiqadi. Bundan ham yuqoriroq. Sotilgan variantlari bilan 36 million so'mga. Hop, endi keyingilardan ko'rib chiqamiz. Bu ham mesini parada. Semiz lekin. Bitta ot qopdi, shiraga bordi, sotib yuborildi. Hop, keyingilardan ko'ramiz Qirg'iziston paroda. Savdosi qancha bo'ldi aka buni? 26 million so'm. 26 million so'm savdosi bo'libdi. Bo'ylar 135 bag'da boqma. Qirg'iziston paroda 26 million so'm savdosi bo'libdi. Hop, endi keyingisini ko'ramiz. Inshaalloh bozorimiz bir chekkadan pulni yoritib berishga harakat qilamiz. Targ'il Qirg'iziston paroda bu ham. Hammasi Qirg'iziston paroda ekan. Bo'ydagina. Qanchadan bo'ldi boshliq savdosi buni? Savdosi 27 dan bahosi aytyaptilar. 27 dan kam bor aytilyapti o'zi. Bo'ylar 120 ga pelis kelaveradi. 27 milliondan narx aytilyapti. Boqma tayyor. Qanchadan bo'ldi savdo bular berishdi yo olib berishmadi? Endi hozir savdo keldi. Endi savdosi Xudo xolasa to'xtaquldan tushibdi ekan bular. Hali pul berishmabdi, lekin 27 milliondan kam bor aytilyapti. Hop, endi keyingilardan ko'ramiz. Hop, endi keyingilardan ko'ramiz. Paltarashkalarda tayyor Qirg'iziston parodalardan bular. 25 pelis kelaveradi mana ikkovi. Hormona. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Xonadonlar tinchmi, charchamayapsizlar? Qanchadan bo'ldi bular savdosi endi? 6 ta sotildi. Bu 6 tasi ketdi qanchadanga? 25,5. Hammasi quyug'i suyug'i. 25 million 500 ming so'mdan mana 6 tasi sotilibdi o'zi. 25 million 500 ming so'mdan mana u katta, mana ikkita katta. O'ttada sal pajaqroq bitta shu ekan xolos, lekin bu ham kuchli ekan, orqa taraflari ham keng. Hop, 25,5 dan bular sotilibdi. Qayerga ketdi bu? Namanganning o'zigami? 3 ga. Namanganning 3 ga. 6 tasi. Bularga qanchadan berdi? Tutdi. 43 ga. Hop, 21,5 dan 43 ga berilmabdi ekan bu ikkovi. 15 ga pelis kelaveradi variantlar. Bu ikkovi qancha bo'ldi? 31. Jupa 31. Assalomu alaykum. 34,5 kami bor. 34,5 kam bor aytilyapti. 31 million so'm savdosi bo'libdi. Berilmagan. Qirg'iziston parodami yo mesnimi? Qirg'izistondan tushgan. Qirg'iziston paroda ekan. 31 million so'm savdosi bo'libdi. 16,5 million so'mdan. 15,5 million so'mdan kechirasizlar. Endi keyingilarini ko'rasiz bu tarafdagilar. Nomer qo'yamizmi yo shart emasmi sizga? Nomer qo'yamizmi, bormi yana, keladimi? 93 lik. 93lik. 454. 454 42 41. 42 41. Telefon qilishyaptimi o'zi? Qilishyapti. Aloqaga chiqaverasizlar, Xudo xolasa Qudrat o'zidan deb. Hop, endi keyingilarini ko'ramiz. Mesni paroda. Savdosi qancha bo'ldi ekan buni? Savdosi bo'lyapti mana endi o'zi bilamiz. Qaysi ikkoviga pul beryapsizlar aka? Menga, unaringga? Menga. Qanchaga? 23 million 100. 23 million 100 ming so'mga. 125 qiynalib chiqib qoladi bo'ylari. 23 million 100 ming so'm savdosi bo'libdi mesni paroda. Boqma asosan. 23 million 100 ming so'm. Darig'izga qancha berishdi? Sizdan emasmi? Mana ham mesni paroda ekan. Bu ham 25 atrofida bo'lgan. Hop, keyingisini ko'ramiz. Rahmat, charchamani. Hop, keyingilarini ko'ramiz. Shved mesni paroda. Qancha bo'ldi buni savdosi? Sizlardan emasmi? Kimdan ma'lum? Hop, bonjali bilan sotilgan varianti bo'lsa kerak. Qirg'iziston paroda. Savdosi qancha bo'ldi buni aka, bilmadingmi? Boshi daftarlari ham deb qo'ygan ekan. Nimaga? Bozor qimmatlab ketdi-da o'zi. Qancha? 6 millionga berdi. 46 millionga, 23 milliondan 46 millionga berilmoqda. 125 dan chiqadi bo'ylari, boqma. Narx qimmatda, to'g'ri, narx qimmat. Hop, keyingilardan ko'ramiz. Ba'dagilarni bilmadingizmi savdolarni? Bularni bilamiz o'z bichakadan. Hurmat aka, assalomu alaykum. Charchamay turibsiz. Qancha bo'ldi buning savdosi jupini? Bilmadim. Bular sizdan. Qanchadan bo'ldi bular quyuq suyuq savdosi? Qudrat jupini
Onun 24,5'ga bermadim. Aha. Onu 23'ga so'radim. 24,5 ga berilmagani bu. Bo'la 1.25 ga plus keladi. 1.25 plus emas, 1.25 o'zi kelib qoladi, xudo xolasa. 24,5 ga berilmagan. Qirg'iziston paroda Shvet. Bu 23 ga. Bular xudo xolasa boqishga tayyor. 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 Hop, mana ikkovichi Bularni to'rovini 18 million 200 dan berilmadi. Bu 8 million 200 ming so'mdan. Biri 15 ga plus, eng chekkadagi biri 10 atrofida kelib qolsa kerak-a. Yo, biri 10 ga qiynaladimi? Yo, bir 10 keladi. Biri 10 keladi, xudo xolasa. Biri 10, xudo xolasa. Shvet, Qirg'iziston paroda. O 8 million qancha? 200 dan. O 8 million. Kattalari bilan-da. Bu kichkinalari отдельный so'rayapti, 17 dan so'rayapti. Bularni, buni ikkovini Отдельный nima qilganda 17 million so'rayapti. Addenega 17 million, quyug'i suyug'iga 8 million 100 dan. 200 dan. Ya, 200 dan, 8 million 200 ming so'mdan. Hop, bularni-chi? Yo, ular meniki. Sizdan emas. Nomer qo'yib ketamizmi? Qo'yib ketamiz. Ayting nomer. 94lik. 94lik 527 527 4000. 40 Enalari ham bor, sigirlar ham bor. sigirlari ham bor bo'g'i. Nimalari ham bor. Telegramdan tashlab beraverasiz. Xudo xolasa, dastavkalari bor. Bor. Bular qachon tushdi? Ular bir hafta bo'lgan yo'qda bular. Bir hafta bo'lmadi hali kelgan. Yedishlar joyida, xudo xolasa. Joyda emlangan kasallar. Bo'ldi gap, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa yoqqan bo'lsa inshaalloh. Keyingilarini ko'ramiz. Rahmat, charchang. Qanchadan bo'ldi xo'jayin bilan savdolar, hurmani? Siz qanchadan bo'ldi savdo? 17 million 900 dan uchovi. Mana uchovimi qizil bilan 17 million 900 ming so'mdan mana shu uchovi savdosi bo'libdi. Biri 10 ga. Biri 16 jam kelib qoladi mana shu uchovi 18 million 300 ming so'mdan savdosi bo'libdi. Berilmagan variantlar. Bu uchovicha 7tasi 21,5 dan bo'ldi. 7tasi 21,5. Ha, buni sherigi chiqib ketdi, to'rttasi chiqib ketibdi, 21,5 dan ketgan. Buni sherigi ham bor ekan. 7ta ekan bu. 21,5 dan bo'libdi ekan. Hop, demak kattalar chiqib ketibdi. Buni bo'ylar biri 15 ga qiynaladi, biri 10 ga plus variantlardan. Qirg'iziston paroda bular ham. Hop, endi keyingilardan ko'rib o'tamiz. Xudo xolasa bozorlarimizni yoritib beraveramiz. Mana shu yerda yosh ko'chatlar ham bor ekan. Shularni ham bitta ko'raylikchi. Odam ora bo'lib savdo qilyapti. Mana shularni bitta bilaylikchi. Qanchadan bo'ldi ekan bular? Qanchaga ketdi bunisi? Hop, qanchadan al? Kim sizlarnikimi? Mekka Mavsiga yuritmi bu? Qanchadan sotildi bular? 18 milliondan. Bular Qirg'iziston parodami, rossiyskimi? Rossiyskiy. Rossiyskiy deyishyapti, 18 million so'mga sotilibdi ekan dema. Bo'ylari 1 metrga plus bilan, biri 10 gacha, biri 10 ga, biri 10 gacha ekan oxirida mana bular. Rossiyskiy deyishyapti-ku. Hop, endi keyingilarni ko'ramiz. Qancha pul savdosi aka buni? Sizdan emasmi bu? Hozir bir chekkadan ko'rib chiqamiz, xudo xolasa bozorimizni. Qo'ldan kelgancha obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Inshaalloh sizlar uchun chiqazib beramiz. Xo'p, Qirg'iziston paroda 1.20 bo'ylari. Savdosi qancha bo'ldi buni? Savdosi 25 ga 25 millionga berilmayapti. Boqima tayyor. Qirg'iziston paroda bu. Şeyda ancha boqilganmi buni? Uyda boqilgan. Boqilgan 25 millionga berilmayapti. Shvet, lekin toza shvet, xudo xolasa. Hop, endi keyingilarini ko'ramiz. Maldan qanchadan bo'ldi savdosi? Sotilgan variantlar bular. Sotilgan variantlari bular 1.10, 1.5 ga plus variantlardan. Qanchadan bo'ldi bular? Quyuq suyuq hammasi. Egasi kim bularni? Qanchadan bo'ldi puli? 17,5 dan bo'ldi. Hammasi. To'rttasi. Mana bu to'rttasimi 17,5 million so'mdan. Qirg'izistonnikimi, rossiyskimi bular? To'xtaqo'l, Qirg'iziston To'xtaqo'ldan tushgan ekan. Ko'chat buqachalar shu 1.5 atrofida bo'lgan variantlari. Manisi 1.5 chiqsa, manisi 1.10. Manisi ham 1.10. Va shunaqa holatdagilar 17,5 million so'mda sotilgan variantlari. Hop, endi keyingilarini ko'ramiz. Chekkadan xudo xolasa bozordagi bor chiqqan mollarimizni ko'rsatib chiqamiz, xudo xolasa. Mana yosh ko'chatlarimiz. Hammasi ichida ketyapti. Katta, kichik, o tevada boqmalari ham bor. Ularni ham ko'rsatib o'tamiz, xudo xolasa. Qanchadan bo'ldi bularning savdolari? Qancha? 14 million 600. 14 million 600 ming so'm. Yosh emadi bu. 3 oylik bormi? 3 oylik, 3 oylik. 3 oylik aka, 14 million 600 ming so'm. Mo'ljalda sementar, bo'lmasa shu
Sifat ham bor ekan, orqa taraflardan ham bir xil xudo xohlasa. Sifat bor-da. Hop. Keyingilarini bilmadingizmi mallarini? Ular har xil. Har xil. Yonidagi qancha bo'ldi? Mickey Mouse. Sotilaydi hammasi. Ha, hozir sotiladiganlar bular. Narxida har xil vaziyatdagilar. Ha, Bular narx qanchadan bo'ldi aka? almashtirib ishlab oldingmi? Nima uchun boshini almashtirib olding? Savdosi qancha bo'ldi mashinasini? Va mana savdosi qancha bo'ldi mashinasini? Rossiyskiy paroda ekan, qulog'ini ham kesib tashlabdi, Angus. Biz yana bittasi kelyapti, Mickey Mouse. Va qancha bo'ldi bular puli? Boshqa xorma. Qanchadan? 17dan. 17 dan ishtasi. 5 tasi. 4ta yana. Bitta bor yana 17 million so'mdan 5 tasi rossiyskiy paroda bilan adashmasam. Rossiyskiylar. Mickey Mouse bo'ylar 1 metrdan kelaveradi. 1 metrga pilis. Endi keyingilardan ko'ramiz. Rahmat, charchaman. Keyingilardan ko'rib chiqamiz. Xudo xolasa bozorimiz bir qur yoritdi. Bunisi qancha bo'ldi bunisi? Kattasi. Aka 18 million 900 ming bo'ldi. 18 million 900 ming. Biri 15 bo'ylari. Nargisicha Qirg'iziston parodasi. Yo'q, u Qirg'iziston parodasidan boshqa. Shved lekin oq quloq, oq tumshuq, taglari ham oqib bilan 17 million 100 ming so'm bo'ldi ekan. 17 birmida? Ha, 17 million 100 mingda? Qancha? 18 million 900 ming. Ha, 18 million 900 ming kechirasizlar. 18 million 900 ming so'mga sotilmadimi? Sotildi. Sotilgan o'zi. 18 million 900 ming shakamiz olibdilar. Rahmat, charchaman. Qudratuz. Qudratuz. Aha, xudo xolasa endi keyingisini ko'rib chiqamiz. Beydagilarni. Savdosi qancha bo'ldi ekan buni? Qancha bo'lyapti o'zi? 19 million. 19 million so'm Qirg'iziston paroda. Bo'ylar 1.15 atrofida. 19 million so'm savdosi bo'lyapti, berilmayapti ekan. Hop, endi keyingilarini ko'ramiz. Mana ham rossiyskiy ekan. Qancha bo'ldi buni savdosi? 26 million bo'ldi. 26 million berilmadi. Biz ham bu ham chiroyli narsa ekan, lekin quloq kesib tashlabdi rossiyskiy. Mol o'zi ham sifat ekan, lekin bor-ku, chiroyli narsa ekan. 26 million so'm. Keyingisini ko'ramiz. Rahmat, charchaman. Keyingilarni ko'ramiz. Va bular qanchadan bo'ldi mana ular? 14 million 600. Bu yotibdi Qirg'iziston paroda 14 million 600 ming so'm bo'libdi bunisi. Ha, manisicha? 2 kam 18, 17 million 800 ming so'm Qirg'iziston paroda. Bo'ylari 1.10 atrofida keladi. Qirg'iziston paroda qo'ng'ir rang, sichqon teri rang deylik-ku, fozil o'zi, ustoz. Shunaqa. Endi keyingisini ko'ramiz bog'dagilarni. Bularning qanchadan bo'ldi bular? Bulara 15 million 300 ming so'mdan. 1.5 atrofida chiqib qoladi. 15 million 300 ming so'mdan Qirg'iziston paroda lekin. Sifati bor, yaxshi narsalar. Nejalik orqa taraflar keng bo'lsa, endi boqsa bo'ladigan variantlar. 15 million 300 ming so'mdan. Hop, endi keyingilarini ko'ramiz. Mana yerdaga 3 ta tayyor, boqmaga tayyor bor ekan mana 3ovi. Boqmaga tayyor. Mana quyosh ham chiqib ketyapti, sekin xudo xolasa. Savdosi qancha bo'ldi bularni? 18,5 dan 18 million 500 ming so'mdan savdosi bo'libdi. 1.20 dan kelib qoladi bo'ylar, xudo xolasa. Boqma tayyor boqishga. Endi keyingisini ko'ramiz. Mana hozir o'sha panda chiqib ketyapti. Endi mana yerda rossiyskiy bor ekan mo'ljalda. Avlikol bilan Greenford. Savdosi qancha bo'ldi bularni jupini? Jupini savdosi. Kimdan bu? Savdosi qancha bo'ldi jupa aka? 54,5. 54 million 500 ming so'm jupiga savdosi bo'libdi ekan, berilmagan. 27 million 250 ming so'mdan bo'ladi. 24 million 27 million 250 ming so'mdan rossiyskiy bular. Rossiyskiy bular. Rossiyskiy, lekin chiroyli narsa ekan, boqishga tayyor. Bo'ylari 1.20 dan. Avlikolga Greenford. Hop, Qirg'iziston paroda. Bularning puli qancha bo'ldi pulini? Ikkovini. Boqma tayyorman. Hop, bular narxini bilamiz. Xudo xolasa bichakadan beradi, boqmalari ham tayyorlar. Qanchadan bo'ldi bular pullar hormani? Charchamay turibsizmi aka? 8 million 700 ming. 18 million 700 ming. So'rayapti. Berilmayapti. Mana ikkovini 18 million 700 ming so'mdan. 1.15 pilis bo'ylari. Xudo xolasa. Mana o'ziga qancha dedingiz o'zi shunda? 18 million kam bu. Bo'laman degan buqa.
Narilarga 8 million 700 dan savdosi bo'lyapti. Quyuq suvi qanchadan bo'ldi shunda? 17,5. 17,5 dan berilmadi. 17,5 dan quyuq suvi hammasini bir tortarga 17,5 milliondan berilmagan. Eng kichigi o'sha 8 million deyilgani, eng kichigi o'shani bo'ylab 1 metr keladi, qolganlarniki 1.15 tanga bo'lgan variantlari 17,5 million so'mdan quyuq suyig'ini berilmagan varianti. Albatta qo'ya oladi. Xudo xolasa sigir bozorga mash chiqadi inshaalloh. Kizachimi deymiz a bu? Qanaqa baroda ekan bu? Xudo xolasa biz sigir bozoriga denni chiqadi bilan o'ta. Qo'rinni qarang. Kizachiga oshqab turibdi. Hop, endi keyingilar buqalarni ko'rib chiqaylik videomizni oxirigacha. Xudo xolasa bozordagi bor buqalar. Qancha bo'lyapti buni puli? Savdosi qancha bo'lar ekan buni? Savdosi. Kimdan bu? Hop, Qirg'iziston paroda ikkovi ham 1.10 ga plyus keladigan variantlardan. Savdosini bilmadim, egasi yo'q ekan. Hop. Keyingisini ko'ramiz. Buni savdosi qancha bo'lar? Qanchaga? 17 millionga. Mesini paroda 17 million so'm savdosi bo'libdi, berilmagan 1.15 atrofida chiqib qoladi bo'ylar. 17 million so'mga berilmagan. 1.15 emas, 1.10 atrofida xolos bo'ylar. Hop, bular sotilgan variantlar. Qanchaga sotildi bular? 17 million qancha ham bo'ldi? Mana unisi. 17 million yuqorisi bo'libdi savdosi, 1.10 atrofida bo'ladi. Hop, bozorimizda xudo xolasa mana shu yerda mana shu qolgan buqalar, qolgan hammasini Qudratuz. Obuna qo'shasiz, chiqmasin Qudratuzga. Va bular qancha bo'ldi savdosi? Sizdan emas. Biz bilamiz bu chekadan xudo xolasa savdolari. Qo'ldan kelganicha. Qaysi bir savdo bo'lyapti, O'rmon aka? Ana ikkita. Qanchaga? 31 million 500. 31 million 500 ming so'm. 31 million 500 ming so'mga Qirg'iziston parodagi Mesni paroda ikkovi savdosi bo'lyapti, berilmagan variantlaridan 31 million 500 mingga. Keyingisini ko'ramiz. 1.5 plyus bilan. Qancha bo'ldi buni savdosi aka, O'rmon? 11,5 bo'lyapti aka. 11,5 1 metr atrofidagi buqamiz 11,5 million so'm savdosi bo'libdi, berilmagan. Keyingisini ko'ramiz. Buniki qancha bo'ldi? 11,5. Bu ham 11,5. 1 metrga plyus bo'lgan buqamiz, bu ham 11,5 million so'm savdosi bo'libdi ekan. Rahmat, charchaman. Xo'p, endi keyingisini ko'ramiz. Buni ko'raylikchi. Qancha bo'ldi buni savdosi? O'rmona. 20 kam bor. Bozor berganicha. Hozir 15 qilishyapti, ertalab 16,5 qilishyapti. Ertalab 16,5 million so'm savdosi bo'lgan ekan, hozir 15 million so'm bo'libdi ekan savdosi. Bo'ylar 1.5 ga plyus variantlardan. Mesni paroda, lekin molli suyagi bor. Chiroyli narsa ekan lekin. Hop, xudo xolasa, endi mana shu bitta shuni bilaylikki, o'sha yerda 3 ta bor ekan, shuni ham bilishgan. Yo'q, uni bilganmiz. Mana shu eng kattasini bilaylikchi, boqishga tayyor Mesni paroda. Savdosi qancha bo'ldi buni aka, O'rmona? Sizlardan emasmi? Egasini bila olmadik, shuni bilmoqchi edik narxini. Xo'p. Bu buni savdosini bilmadingizmi? Boqma, 1.25 atrofida savdosini bila olmadik. Hurmatli obunachilar, bizga yoqmayapsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishdan chiqazman. Sizlar uchun Zarkan bozorini to'liq yoritib berishga harakat qilaman. Yana inshaalloh hozir sigir bozoridan